Kür. Assalamu aleyküm. Ki. Ki götür. Ben hazır. Assalamu aleyküm. Ve aleyküm assalam. Oybek, tıştı mı? Ne kadar keyingi kunlarda asabi ko'rinasan? Oldingi kelsam kasalxonaga ketgan deyishdi. Kim yotibdi? Ha. Xotinni ko'rsatib yuribman. Bilasan u mazasi yo'q. Hozir yaxshimi? Ha, ancha yaxshi. Endi uyda davolatsak bo'ladi. Jasur onasiga qarab turibdi. Ha, bir og'iz aytmabsan. Ko'ngil so'rashga borardik. Bunday paytda... Yo'q, shart emas. Kunduz olib borib, kechga uyga olib kelyapmiz. Sizlar ovora bo'lmanglar, rahmat. Ha. Endi har yilgi kasali qo'zib turadi. Mayli. Xudo shifosin bersin. Rahmat. Mana. Hop. Oybek. Kasalxonadagi o'g'lingizmi yo kelinoyimmi? Gap bunday. Jasurni kasalxonaga tushganini bu yerda ikkimizdan boshqa hech kim bilish shart emas. Tushundingmi? Tushundim. Endi tushundim. So'ragan hujjatlaringiz. Janjalni boshlagan edim. Oshpas kelib, agar biror og'iz ortiqcha gapirsang, milisiga topshirib boraman dedi. Ro'yxatdan o'tmagan deb olib ketadi dedi. U oshpaz emas, u ochko'zu. O'sha xo'jayini bilan til bir. Xonzoda. Aslidachi? Mana shu oshpazi menga tixirlik qilgandi. Voy.
Onu jerkib urushib bergandim. Voy. Agar men aytganimni qilib yursang, yeganing oldingda, yemaganing ketingda bo'ladi. Maoshingni oshirib beraman dedi. Hatto uy ham va'da qilgandi. U ha deb oldimni to'sib, tixirlik qilaverdi. O'shandan keyin men ko'chaga qochib chiqib ketib shamolladim. Ay yaramasay. Hali shu mesh qorniga ayollarga xushtorlik qiladigan odammi? Men o'sha yerda yuzini timdalab tashlagan bo'lardim. Voy, Xonzoda. Bu shaharda ro'yxatdan o'tmaganmiz-ku. Shuning uchun aybdor o'zimiz bo'lardik. Tushundingizmi? Bunaqalar necha marta boshimdan o'tdi-yu. Yo'q. Menga rosa alam qilyapti-da, opa. Bir oy ishlatib, arzimagan pul bilan ko'chaga haydasalar, axir o'zlari bizga osmondagi oyni olib berishga va'da qilishgandi-ku. Bizga shuncha maosh va'da qilganini kimga isbotlab beramiz? Shunaqasiga ham ko'rishimiz kerak, Xonzoda. Opa, yana ish izlaymizmi endi? Qachongacha sarson bo'lamiz bunaqa? Sadece kengayib boryapti. Bilmedim. Ha. Yoshlarni to'qlikka shuxligimi bu? Bo'lmasa bu bolaga nima yetishmayapti? To'g'ri. Otasi badavlat. Yegani oldida, yemagani ketida bo'lsa. Balkim yegani oldida, yemagani ketida bo'lgani uchundir, Botir aka. Men ham shunday deb o'yladim. Biroq bu zo'rg'a kun ko'radigan oilalarda ham uchrab turibdi. Unda avlodni kasalligiga aylanayotgan ekanda. Shunaqaga o'xshaydi. Ha, bu tashvishli holat. Eng yomoni savdosi yurishgani sari. Munaqa dorilar qo'l bola tayyorlanyapti. Ha. Mayli, yuring. Kasalman deb yotaversam, yotaveraman, Xonzoda. Bo'ldi endi oyoqqa turmasam bo'lmaydi. Ishlash kerak. Unday qilmang, opa. Agar tuzalmagan bo'lsangiz, yana qaytalanib qolishingiz mumkin. Tumovni asorati yomon. Tuzalmasdan ko'chaga chiqmang. Ukam hozir tumov payti dedi. Aytgandek, ukingiz doktorlik o'qiyapti-ku, ha? Ha. Sizda tekin doktoringiz bor, sizga havasim keladi, Xonzoda. Asu yanadigan tog'ingiz bor. Opa, sizni ham yanadigan tog'ingiz bor-ku, eringiz bor. U men uchun o'lgandek gap. Birinchi bolamiz 2 yoshligida, ikkinchisiga homiladorlik paytimda ishlab pul topaman deb Rossiyaga ketib o'rgan. Shu bilan qaytib kelgani yo'q. O'tgan yili qaynim uylandi. Men esa uyimni olib qo'yishdi. Men bolalar bilan ko'chada qoldim. Nima bo'ldi? Shunchalik ta'sirlandingizmi? O'xshatmasdan uchratmas deyishadi-ku. Dadam o'lgach, bizni ham uyimizni ammam tortib oldilar. Biz ko'chada qolganimizda Mashrabni bobosi olib ketgan. Men bu yerlarda o'z uyimiz bo'lishini istab yuribman. Ha, Mashrab o'zingiz emasmidi?
Menga xuddi bir qorimdan talash tushgandek tuyuldi-ya. U men uchun toshgandek bo'lib qolgan. O'z ukamdek. Uni onasi, otasi o'lgach erga tegib ketgan. Biz birga o'sdik. Endi u bir qizni yaxshi ko'rib qolgan. Onam u uylansa bu uyni bo'shatib qo'yishimiz kerak dedilar. Taqdirimizni o'xshashligini qarang. Opa bolalaringiz qishloqdami? Qishloqda onamning qo'llarida. Akam o'zlari ko'p bolali. Topgani ro'zg'orga zo'rg'a yetadi. Men ham ularga dardisar bo'lgim kelmaydi-da, Xonzoda. Shuning uchun ham bu yerlarga ishlagani keldim. Onam esa qo'y shu ishingni dedilar. Ham men esa erim qaytib kelmasa, bolalarni ertasi nima bo'ladi deyman. Ularni boshida boshpanasi yo'q deb ishlayman, yedirish kerak, ichirish kerak, kiydirish kerak. Nima qilib bo'lsa ham pul yig'ib uy olishim kerak. Men ham uy uchun pul topishim kerak. Qanday qilib pul topamiz, Xonzoda? Mana ishdan ham ayrildik-ku. Pulimizni ham bir qismini berishdi-da haydab yuborishdi. Bu xo'rliklar qachongacha davom etarkin? Boshqa palatalarni ham ko'rib chiqishim kerak. Ishim shunaqa. Onasi choy. O bir og'iz xotinini kasalligini aytmabdi. Aslida men buni o'zim bilishim kerak edi. Borib kelarding. Ha, albatta. Uydan qatnayapti deyapti-ku. Shunday bo'lsa ham borib ko'ngil so'rab kel. Shu shanbada o'tib kelgan, xo'pmi? Xo'p. Nima bo'lganda ham Oybekni oldida qarzimiz ko'p. Shunday paytda ko'ngil so'rash kerak. Ha, albatta, borib kelaman. Balki kechroqqa o'tib kelarman. Yaxshi. Mayli, yaxshi bo'lib ketsinlar.
bilan ko'rdingiz, ha? Aslida bu kasallik bizlarning kasalligi emas. Uni narkot dispanserga olib borish kerak edi. Ammo uni otasi badavlat bo'lgani uchun pulini to'lab shu yerda davolatyapti. Bundaylarni kasriga aynan bizda davolanish kerak bo'lgan bemorlar navbat kutib turibdi. Sizlar bilan uni oldiga kirish uchun ham zo'rg'a bosh vrachdan ruxsat oldim. Ertaga uni o'zi bilan gaplashamiz. Bu ahvolga qanday tushganini o'z quloqlaringiz bilan eshitib, qanday qilib bu dardga yo'liqqanini o'zidan bilib olasiz. Ustoz, ertaga amaliyotimiz bor. Tushdan keyin kelsak bo'ladimi? Menga farqi yo'q. O'zingizlar bir vaqtni kelishib, keyin men topasiz. Jasur. Nada. Yaxshimisan, bola? Men yaxshiman. Oldingdan talabalar bilan doktor chiqdimi? Ha, nima edi? Ular nimani so'rashdi sendan? Hech narsa. Faqat qanday boshlandi? Qanaqa dori? Nima deding, aytdingmi? Yo'q. O'zlari bilisharkan. Lekin men hech narsa aytmadim. Ular ertaga kelishadigan bo'lishdi. Mayli, o'zingni qiynama. Ish qilib, hamma yoqqa gap-so'z bo'lib ketmasa bo'ldi. Alo. Oydin. Men ketyapman. Borishim kerak. Bugun professor ertaroq kelgan degan. Xo'p, hali borib yana senga o'zim qo'ng'iroq qilaman.
Domla. Keling Mashrab, keling. Ana bu yigit palatada ko'rinmadi. Tinchlikmi? Tinchlik. Uni narko dispanserga jo'natdik. U yerda biroz davolanib, endi uyiga ketadi. Xayriyat, men boshqa xayolga boribman. Boshqa xayolga? Ha. Ha, bu yaxshi. Mashrabjon, bilasizmi? Shifokor o'z bemordan xavotir olib, uni taqdiri bilan qiziqishi bu juda ham yaxshi. Domla, endi men kerak emasmanmi? Yo'q. Ha. Mana bu sizning ish haqingiz. Domla, men unga siz aytganingiz uchun qarab turgandim. Bilaman. Otasi boshida yo'q kechasi o'g'lining yonida turadigan hamshira top bering degan uchun sizga aytgandim. Har qalay puldan qiynalayotganingizni bilaman. Buni oling. Uni otasi juda ham badavlat odam. Uni o'zi sizdan minnatdor bo'lib berib ketdi. Xijolat bo'lmang, olavering. Oling Mashrabjon, oling. Bu halol mehnatingiz uchun. Shuna qilib yangi ishga o'tdik. Endi bizni ro'yxatga olishadi. Endi qo'rqmasak ham bo'ladi. Unda tez-tez kelib turing. Mashrab sizni o'z opasidek ko'radi. Bilaman. Men Mashrabni o'z ukamdek yaxshi ko'raman. Bizchi bir qorindan talashib tushgandekmiz. Mashrab oyimni ham onasidek yaxshi ko'radi. Ha, to'g'ri. Asli onangiz uni onasi bo'lish kerak edi. Men u yerda ortiqcha edim. Murod aka ham birinchisi qiz, ikkinchisi o'g'il bo'ladi derdi. Lekin men o'g'il tug'dim. Men Mashrabga qo'ng'iroq qilib ko'raychi. Alo, Mashrab. Men sizlarnikiga kelgan edim. Kelyapsanmi? Shundaymi? Mayli, unda boshqa kun kelarman. Xo'p, xabarlasharmiz. Xola, men keta qolay. Mashrab uchrashuvda ekan. Uchrashuvda? Ha, uchrashuvda. Mashrab aytmaganmidi? Nimani aytish kerak? Hali Mashrab oshiq bo'lgan. Menimcha o'sha qiz bilan uchrashayotgan bo'lsa kerak. Mashrab aka rostini ayting. Bu pullarni qayerdan oldingiz? Axir kecha oxirgi tangalaringizni hisoblab o'tirgandingiz-ku. Stipendiyaga hali bor. Qani? O'zing topchi. Nima? Boboyingiz puli bordilarmi? Nega oldingiz? O'zingiz hech qachon bobomga dardsar bo'lmayman demaganmidingiz? Axir keksa holida qiynalib qoladi-ku. Xuddi o'z bobayini himoya qilayotgandek gapiryapsan, ha? Qo'rqma, bobomdan pul olganim yo'q. To'g'ri. O'z bobomni himoya qilyapman. Chunki meni bobom ham sizni boboyingiz bilan teng.
Men bobomni juda ham yaxshi ko'raman. Ba'zida dadamdan ko'ra bobomni ko'proq yaxshi ko'rsam kerak deb o'ylab uyalib ketaman. Men bobomni qo'lida o'sganman. Shuning uchun bobom menga juda ham qadrdor. Sen nimaga bobomni yaxshi ko'rasan? Bilmadim. Bolalik xotiralarimni hammasi bobom bilan bog'liq. O paytda dadam ishi yurishmayotgandi. Ko'p ichardi. Menga e'tibor bermasdi. Bobom esa menga turli ertaklarni aytib berardi. Menga ham bobom juda ko'p ertak aytgan. Siz savoldan chalib ketdingiz. Yo, aytingiz kelmayaptimi? Pulni qayerdan oldingiz? O'zimini yegunu bog'ini surishtirma, derdim-u. Lekin senden yashirib nima ham qilardim? Bu pulni menga professor berdi. Ana u kechasi oldida o'tirib chiqqan yigitni ish haqqi deb tashlab ketishdi. Nima u ketdimi? Ha. Narkologiyada bir hafta davolanib, keyin uyga olib ketishar ekan. Men shunaqa boyvachalar bunaqa yomon odatlarga tez o'rganib qolishiga tushunmayman. Ularga nima yetishmas ekan? Senga o'xshagan qizlar yetishmaydi. Bu nima deganingiz, tavba? Nega menga o'xshaganlar yetishmas ekan? Gapni berdisin aytguncha og'izga urma, ha? Xo'p, uzr. Men ularga sendek qizga yo'liqmagan. Agar yo'liqib yaxshi ko'rib qolsa, faqat seni ishqingda mas bo'lib yurardi. Boshqa narsa esiga kelmasdi demoqchi edim. Gapni olib qochishga usta bo'lib ketyapsiz. Bu olib qochilgan gap emas. Bu to'g'ri gap. Men o'z boshimdan o'tkazganimni aytayapman. Mashrab mendan ham ko'ra ularga ko'proq ishonar ekandi. Menga emas, unga aytibdi. Nahotki o'z bolam meni o'ziga begona deb hisoblasa. İltimos dadasi. Yoshlik ko'chasida bir qator iltimos. Binolari ham qalb rostlamoqda. O'tgan yili shaharning Jasur kelsa yana terga botirmang. O'zbekiston tinchlik ko'chalarida ko'p qavatli uy joylab, uni o'zi ham tavbasiga tayandi. Oilalar baxtli va shirin turmush kechirishyapti. O'zim gaplashdim. Nevaralarimni uyga kelib o'tirdilar. Endi bunaqa narsani oldiga ham yaqinlashmayman dedi. Shunday qilib hamisha oraga tushasan. U esa taltayib ketyapti. Yolg'iz bolani ishi shunaqa bo'lar ekanda. Nima qilay? Aslida uni qishloqqa tashlab kelsam bo'lar ekan. U yerda mehnat qilib aqli kirardi. Hech hamda. Men uni qishloqqa berib qo'yamanmi? Berib qo'yamanmi deyaverib nima qilding? Mana endi o'zing pishirgan sho'rvani o'zing ich. Aytdim-ku endi yaqiniga ham yo'lamaydi.
Mana men kafirman. O'zim har qadamini nazoratga olaman. Ekskumatsiya deydi. Shuni hech eslab qola olmayman-da. Ha, poylab turishdi-ku ekskumatsiya. Bo'ldi. Mayli. Bo'pti. Ko'rishamiz. Xo'p. Mayli, yaxshi bo'ldi. Sulton ali bugun tushlik olib berish sizning navbatingizda. Mayli, faqat bizo beraveramiz. Ha, bizo berganimiz darro esingizda chiqdi-da. Yaxshi o'qidingizmi? O'zing yaxshi Assalomu alaykum. Ertalab ham salom berding-ku? Bugun uchrashmadik-ku, qachon salom berdim? Hazillashdim. Va alaykum assalom. Xo'p. Meni nimaga chaqirding? Yoki nima? Yana operatsiyadan qo'rqdingmi? Yo'q. Sizni tushimda ko'rdim. Tushimda oppoq ko'ylakda ekanman. Yonimda siz turgan ekansiz, kuyov bo'lib. Xo'sh, nima bo'pti? Bu nima deganingiz? Nima bo'pti deyapman. Qiz bolani tushi o'ngidan keladi. Shuni sizga aytay dedim. Mana aytding. Men nima qilay? Oydin, men senga tush ta'birlovchi emasman. Haliga siz... Men? Nima men? Menga nima qilibdi? Nimalar deb aljirayapsan? Meni, seni tushunga nima aloqam bor? Ey, Oydin! Oydin, hazillashdim, to'xta! Hazırlaşamam deyip işini buzup koydum. Aydın! Konzade, labbe o konzade. Kırını balkonga asa vereyim, hop mu? Yakışlık soluna sıksengiz, hop su tamamıydı, hop. Taşkara gelsemen deyip yanaşamalık kalmayın, hop mu? Hop hop. Aytken izdeyi o zaman terlip gittim. Shim bilan sovuq qip bo'lsa kerak. Mana ko'rdingizmi? Terlagan bo'lsangiz balkonga ham chiqmang, bering tirlarni, men o'zim qilaman. Bo'ling. Yo'q, aka, o'zim qilaman. Hozir terim qotsa, siz avora bo'ling. Avorasi bormi? Mana issiqni choy damlab qo'ydim. Bir pas teringiz qotguncha choyni ichib oling. Keling, men ilaman. Yo'q, aka, avora bo'ling. Eşik takılı yaptı. Şu payda kim geldi iken? Uyunayı gelse bulsa takılı açışını karay. Bir gönü bulsa buranın eşikini şundayı takılı atadı mı? Uyuyayı gelse? Ha, yakında icra pulunu verdik kopa. Birken pulumuz otken aynaki idi Xonzoda. Bu aynaki de tolayınlar deyip gelgendir. Unda eshikni ochmang. O'zi taqlatib, uyda yo'q ekan deb ketadi. Ikkinchi kaliti bor-ku. Kaliti bilan ochib kiradi. Hozir ichkaridan qulflaganimizni bilsa janjal qiladi. Opa, unda yana bir hafta 10 kun sabr qilib turing-da. Kunlar uncha tez o'tadi. Ayniqsa ijara pulini berish kerak bo'lsa bir pasda o'tadi. Keling, oching shuni. Ishib yurmasin, xo'p. Bor yapman. Kim? Oching. Assalomu alaykum. Oy, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Uchastka noziri yo'ldosh bo'laman.
Uçeski nazırı? Pasport ilerini korsan boladı mı? Bu uyda icarede turasıyla şekli ya. Şuna kama. Siz kayırdan bildikiz. Neyim mi? Bu uyunu otu kaşkası diye tanıyım. Hoş. Ne çıkış turasıyla? Bana gelemez. Pasport ilerini verirlerçi. Ruhatta otken misli? Otmaken misko. Yok biz. Hala otma gendik. Opa. Men uyuna egesini ogohlantir gendim. İcaraçiler ruhattan otup koysin de gendim. Geçiresiz biz hala ki. Opa. Onda men bilan yürüyler. Uchastka xonasida gaplashamiz. Uchastka xonasida? Tezroq bo'linglar. Yuringlar. Pasportingizni ham olinglar, xo'pmi? Tezroq bo'linglar. Men pastda bo'lib turaman. Xo'p, hozir. Bo'p. Nima qilamiz endi? Nima qilamiz endi? Bilmayman. Hujjatlarni olaylik-chi, yuring. Men nechun ko'ngil beray.